hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Hammasi zo'r bo'ladi. Men xotirjamman, eng muhimi, bilasanmi? Xudo xolasa, albatta oyoqqa turib ketasan. Qanaqa qilib oyoqqa turib ketaman? Yo'q, oyog'i bilan. Oyog'im kesilganini eslatish uchun aytyapsizmi shu gapni hozir? Hammasi tugadi, tamom bo'ldi. Yo'q. Na bolalarga qaray olaman, na uyga qarayman, na ishlayman, nima qila olaman? Yaxshi niyat qilaylik, jonim. Yaxshi niyat qilaylik. Hozir mana meditsina rivojlangan. Yaxshi bo'lib ketadi. O'zingni sog'-salomat qolganing eng muhimi. Keyin hozir bolalarimiz keladi. Ular bunaqa ahvolda seni ko'rmasin. Ana, keldik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bor qilma. Bo'layqa. Sizni sog'indim. Tashqariga chiqib o'ynan. Zaynab. Mayli, sizlar o'tirib turinglar. O'tiring shu yoqqa. Bilo, polvonim. Iforim, jonim. Oylarchi, kasalxonadachi ozgina charchab qolibdilar. Shungachi ozgina dam olmasinlar, opaqing bilan gaplashib, biz tashqarida hozir sizlarga shunaqa zo'r narsa olib kelganman, ko'rsataman. Yuringlar. Anu Bilol, mani uradiganing bor-ku. Shuni olib kelganman.